Hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlarga men she'r o'qib bermoqchiman. Bu she'rning nomi "Siz bor dunyo go'zal onajon". Unda boshladim. Mening baxtim sizning kulgan yuzingiz, yo'lim yo'rituvchi nurli ko'zingiz, dard kelsa darmonim bitta so'zingiz, siz bor sizga hayot go'zal onajon. Dunyoni kezsam ham topmasman qiyos, mehringiz tafti bir mitti quyosh. Siz bor sizga dunyo go'zal onajon, poyingiz ostida jannat bog'lari. Siz bilan bitgaydir ko'ngil dog'lari, sizga fido bo'lsin umrim chog'lari. Siz bor sizga hayot go'zal onajon. Boshimda tojimsiz, qalbimda sulton, yuragim urishi tanamdagi jon. Sog'ligingiz tilab so'rarman har on, siz bor sizga umrim go'zal onajon. Negadir bu she'rni sizlarga aytgim keldi, siz esa onangizga aytib, onangizni xursand qiling.